Assalomu alaykum hurmatli dehqonlar, bog'bonlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Kuni kecha bir so'rovnoma qo'ygan edim. Bizni qayerdan kuzatyapsiz degan. Menimcha 70% ga yaqin insonlar bizni O'zbekistondan kuzatishar ekan. Qolganlar Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Yevropa davlatlaridan ham kuzatishar ekan. Hammaga ishonch uchun, e'tibor uchun alohida tashakkur. Ko'pchilikka ma'lumki, dehqonchilik, ayniqsa uzumchilik sir sinoatlarini qo'ldan kelgancha yoritib borishlikka, sizlarga ulashishlikka harakat qilib kelaman. Mana 1 yil bo'pti. Bunga ham. Va shu qisqa muddat davomida 30 mingdan oshibmiz kanalimizda. Bu albatta sizlarning e'tiborlaringiz bilan. Hammaga rahmat. Bugungi mavzuga alohida bir nom mavzu topa olmadim. Mashinniklar va qoloq dehqonlar deya qolsak to'g'ri bo'lardi. Ya'ni hammaga ma'lumki, avatar degan sortdagi uzumlarni, navlarini, ko'chatlarini yetishtirib xalqqa shu yil taqdim qildik. Bu avatar uzumiga ko'pchilik qiziqish bildirgan. Va xuddi bizga o'xshab, biz mana masalan shu yil 5-chi yil bo'lsa, 4 yil davomida avatar ko'chatni sotib oldim deb 1 yillab kutib, meva qilgach boshqa uzum chiqib, 4 yil aldangan dehqonlardan birimiz hamma qatori. Va bizga o'xshagan aldangan dehqonlar qancha va shu yilda ham aldanib kelayotgan dehqonlarimiz qancha? Allohdan qo'rqmaydigan, farzandini harom bilan boqadigan mashinniklar ko'payib ketdi. Har bir sohada bor ekan bu mashinniklar. Har bir sohani o'zida mashinnik insonlar bor ekanda, xalqni aldab, pulini uxlatib, mayli haliga avatar ko'chati deb olasiz, puliga achinmaysiz. Bir yil kutgan umringizga, vaqtingizga achinasiz. Ko'chat so'raydigan odamlardan savolidan ma'lumda 80-90% odamlar ishonchlimi degan savol bilan boshlaydi. Ishonchli bo'lish maqsadida biz videolarni tayyor uzum bog'di mevalarini qilib turgan, hosil qilib turgan bog'larni to'g'ridan to'g'ri ko'rsatdik, kesib ko'rsatdik, yeb ham ko'rsatdik. Aldanib qolmasin degan maqsadda. 100 mingdan oshiq odam ko'rgan bo'lsa, shundan ana olaylik 10 kishi negatif fikr yozgan. U kishilar ham men o'zimni o'ylashim bo'yicha yarimi avatar ko'chati sotaman deb yurgan, qimmat narxda mo'ljallab yurgan mashinniklar ayrimlari uzumchilik sohasini, dehqonchilik sohasini umuman tushunmaydigan insonlar deb o'yladim. Bu demak 0.1% odamni tashkil qiladi. Bularning fikri unchalik qiziq emas. Sababi biz uzum ko'chatlarini tayyorlab, narxini 120 mingga tushirib qo'ydik. Shu paytgacha biz 100 dollardan kamiga uzum ko'chatni sotib olmaganmiz. O'sha soxta ko'chatlarni 100 dollardan kamiga olmaganmiz. Eng arzoni 100 dollarga olganmiz. Eng qimmati 1000 dollargacha olganmiz. Va mana shu 120 ming qilib qo'yganimiz kimlarnidir asabiga tegdi. Shu asab buzilganlardan bir guruhi avatar sotaman deb yurgan mashinniklar, ikkinchi guruh esa uzumchilik sohasini umuman tushunmaydigan kishilar. Avatar uzumini mevasini narxi shu yil o'zimizda 6.5 dollardan to'g'ri keldi. Boshqa joylarda bundan baland narxi aslida. Biz 1.5 2 kiloning 2 kilo uzumni narxini bitta ko'chatga qo'ydik. Bitta daraxt bo'lmaganda 150 kilo hosil beradi bo'lmaganda. Bo'lmasa 500 600 700 kilogacha hosil beradi bitta daraxt. Bitta ko'chatni 2 kilo uzumni narxiga olishga qiynalgan, og'ringan dehqon uzumchilikka
tushunmaydigan yoki dehqon emas. Va mana shu avatar sotib oldim deb aldanib qolgan dehqonlar hozirda ham bor. Ba'zilar menga murojaat qilishadi. Falon joydan ko'chat oldim, ishonchlimisiz? Tojikistondan olib keldim deyapti deyishadi. Yo'q. Biz faqat Toshkentda bir joyda yetishtirdik, tayyorladik Hasanboyda. Ana shu yerda ishonchli avatar ko'chatlari bor. Siz qayerdan olishingizdan qat'iy nazar, faqat sizga aldanib qolmasligingizni tushuntirmoqchi bo'layapman o'zimcha. Ya'ni bizday o'zingizam mana ko'pchilik aldanganlar bo'lsa yozsin. Qancha odam aldangan, avatar ko'chat sotib oldim deb. O'shaning uchun aytmoqchi bo'lgan narsam shuki, qayerdan ko'chat nafaqat avatar, boshqa sortlarni olishingizdan qat'iy nazar, uni so'rab surishtirib, ishonch hosil qilgandan keyin sotib oling. Pulingizga achinmaysiz. 100 ming, 150 ming masalan, ishtimamas bo'lib qoladi ba'zi payt. Lekin uni kutgan vaqtingizga achinasiz. Umr o'tib ketadi. Bir yillab kutasiz. Agar hosil qilsa, ba'zilar hosil ham qilmaydi. Yaqinda mana bu ko'rib turgan sortlaringizni rasmlarini qo'yib, ushbu navlardan ko'chat bo'lsa olarmidingiz degan so'rovnoma qo'yganimda ham ko'pchilik bo'lsa olardik degan fikrlarni yozdi. Ba'zilar yo'q narsani nima qo'yasan dedi. Akalar, mana shu ko'rib turganingiz to'rtta sort hammasi kishmish, ya'ni donagi yo'q. Stalovi sortlar. Eng oldi uzumlar. Shularni yashil navdasi, ya'ni mana shunaqa navdasi bor desam ishonmaysiz hozir. Ishontirishga majbur ham emasman, sababi ishontira olmayman. Hozir ko'rgan uzumlaringizni shu yil xudo xolasa o'z payvand qildim. Inshaalloh kuzda agar hosil qilsa, hosilini ko'rsatib keyin ko'chatlar tayyorlashga harakat qilamiz. Yo'q narsani hozir sizlarga va'da qila olmayman. Lekin avatar, Halloween, Lamborghini navdalaridan, ya'ni mana shunday yashil navdalaridan kerak bo'lsa, istalgan miqdorda topib beramiz. Hozir ayni payvand qilish vaqti. Bugun 23 aprel. Payvand qilish vaqti, ba'zilar aytishyaptiki, bu sortlarni bizda oddiy uzumlarga payvand qilsa bo'lmaydi ekan degan gaplar eshitdim. U umuman mutlaqo bo'lmagan narsa. Biz mana shularni oddiy Husayni, Pobeda, Kishmish uzumlariga payvand qilib ko'paytirganmiz. Undan keyin men asosan YouTube'da Yevropa uzumchiligini kuzataman. To'g'ri, unchalik 100% ingliz tiliga tushunmasam-da kuzataman. Ularni dehqonchiligi, uzumchiligi oldida bizni O'rta Osiyo uzumchiligi dehqonlari endi kam dehqonlar kamsitish emas. Ular ya'ni tajribasi 100%lik tajriba bo'lsa, biz eng tajribali dehqonimiz 10%da tan olaylik. Sababi, agar yaxshi dehqon bo'lganda bu yil uzumini sovuq urib ketmas edi. Sovuq urib ketishni oldini olish maqsadida nimadir ishlar qilinish kerak aslida. Biz uzum, meni mana shuncha gektar uzum bog'im bor, menda mana undaqa zo'r sortlar bor deb kerilishdi o'rniga. Uzumchilik sohasini chuqurroq o'rganib, eng noyob uzumlarni, eng zo'r sortlarni xalqqa yetkazib bersak, biz ham o'sha Yevropa sharoitidagi uzumlarni chiqara olamiz. Yevropadan ko'ra bizni iqlimimiz tozaroq, issiqligimiz ko'proq. Endi o'zimni tajribali dehqon hisoblamayman, men yosh, hali qo'limdan kelgancha aytayapman. Shunday dehqonlar bor, dehqonlarni g'ibat qilish bo'lib qolmasin, mayli gapirmay. Umuman
o'zida bor narsani birovga chiqarmaydigan dehqonlar bor-da. Bir yil davomida mana shu uzumchilik sohasini bilganlarimni sizlarga o'rgatishga harakat qilib kelyapman. Bundan keyin ham davom etamiz. Xullas, hammaga rahmat. Video cho'zilib ketdi. Odatda bunaqa videolar qilmasdim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. İnşallah bundan keyin sizlarga foydali videolar qilishlikka harakat qilamiz. Bizda nima gaplar? Nima uchun videolar chiqmayapti? Hozir sizga ko'rsatib o'tsam. Men haligi ko'kargan daraxtda edi o'tiribman-da. Bu daraxt erta pishadigan chilgi uzum. Mana 100% ko'klagan. Tepadagi nimalarni ko'rsataman mana. Beş faiz, 10%'ga yakın netice var, kökleşti. Lakin köklemeken bu sefer kök noktalar kayırdan değişiz mümkün. Mana bu körtürgenleriz. Avatar kalamçaları. Bu bir yerde yok, başka bağda. Mana şunaqa neticege kep qolgan qalamchalar bor. Agar kimda kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlarimiz ekranda. Murojaat qilishlaringiz mumkin, istalgan miqdorda tayyorlab beramiz, xudo xohlasa. Narx-navolarini nech pul deb yozmanglar. Narx-navoni yozsam har xil insonlar bor. Nima desa bo'ladi? Bitta qalamcha yarim kilo uzumni puli emas. Siz payvand qilib qancha uzum hosil olasiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Aldanib qolmanglar.